İbrat, tezroq qimirlaymiz. İçkarilarni qarashimiz kerak. Tezroq bilonni topishimiz kerak. Xo'p, tushundim. Qayerda ekan ha Bilol? Senlar meni uyimga o'g'irlikka tushdilar ima. Senlarni milisiga beraman. Qamalasanlar. Men senga hozir ko'rsataman. Nimani ko'rsatasan? Qo'l. Tegmonga. Oyvar! Tekme de yapma senge! Oyvar dedim! İbrat koç! Oyvar! Satamaz senge! Hey bana! Hey! Oyvar! Serialdagi voqealar, obrazlar hamda sahnalar butunlay xayoliy to'qimadir. Abi, biron bir xabar bormi? Xabarimizga ko'ra sening qizing Turkiyada deyil. Ama bana söyledi, senin kızın Türkiye'de deyip. Ama senin kızın Özbekistan elinde. Bir arkadaşın elinde. Benim memleketimde mi? Hangi arkadaşımda? Yakın bir arkadaşın elinde. Sana teşekkür ediyorum. Sağ ol. Rica ederim. Maile. Qo'yib yordim. O ko'p pitirchilama. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Senga ko'rsatib qo'yaman menga tashlanishni. Tushundingmi dedim? Tushundingmi? Nima gap o'zi? Nima bo'lyapti? Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Qippa kunduz kuni uyimga o'g'ri tushdi mana. Aldayapti. Bizni ham uyimiz bu. Biz ham bu yerda yashaymiz. Ishonmang. Ishonmang. U o'g'ri. Bu meni uyim. Sherigi ham bordi. Qochib ketdi. Tutolganim yo'q. Tuhmat, tuhmat bu. U hozir yerda meni hozir. Qo'yib yuboring. Ana mahkamaga yuringlar. O'sha yerda gaplashamiz. Qo'yib yuboring. Turoning. Qani, oldimga tushing. Yo'q. Yur. Thank you.
Diyordu. Diyordu. Kara. Men senge oğlap geldim. Endi u seni vaqtingni to'ldirib turadi. U endi seni bag'ringni to'ldiradi. Shirinligini buni. Oyi. Bunca şirin bu. Uxlashini qara. Sen endi ona bo'lding bolam. Jonim bolam. Rostam meni bolammi, oyi? Seni bolang. Seni bolang-ku. Qani? Meronni qilich tutib oldi. Meron Chengaldan meni qutqardi. Nima? O'zi esa qutula olmadi. Uni qutqarishga boramizmi? Hozir xavfli. Nega Meronni bir o'zini tashab kelding? Ay. Senga nima bo'ldi? Qilich meni qattiq bo'g'di. Ehtiyot bo'lmaysanmi? Nega uni yoniga borasan? Bilolni olib kelish uchun. Bilol boshqa joyda-ku. Yetim vatchalar to'dasini karolini yo'q qildim. Endi bolani bemalol tortib olsam bo'ladi. Bemalol. Ey qilich, yaqinda boyib ketasan. Qachon qaytasiz? Yana bir 2 soatlardan keyin qaytaman. Vatandagilarga salom ayting. O'zbekistonni sog'insanmi? Ha, juda ko'p sog'indim. Lekin nachora qayta olmayman. Shu yerga o'rganyasan-da. Inson hamma narsaga ko'nikadi. Aslida bunday emas. Bu shunchaki taskin xolos. Haqiqat boshqa. Haqiqat shundaki, boshqa chora ko'ra olmagandan keyin chidaysiz. Sabr qilib yashaysiz. Aslida hech nimaga ko'nikmaysiz. Tiriklikning eng yomoni bu chorasizlik. U bir kun baribir odamni yiqitadi. Qo'llarini zanjirlaydi. Odamlar Tohir Turkiyada mazzaqi yashayapti. Boyvachcha qaytishni xohlamaydi deydi. Lekin vatanimni, bolaligimni, ota hovlimni, onam ekkan rayhonlarni Singillarim uchgan arqonli arg'imchoqni, qora qozonda qaynab turgan qaynoqqina sho'rvoni, hamma-hammasini qanchalik sog'inishini ular bilmaydi. Ha, tanasi boshqa dard bilmas deyishadi-ku. Agar tirikchiligimda qiynalmaganimda, bu yerda bir kun ham qolmasdim. To'g'ri. Musofirni qalbida doim ona yurt sog'inchi bo'ladi. Bilasizmi, hozir O'zbekistonda sharoit juda ham yaxshi. Agar avvallari mana shunaqa sharoit bo'lganda, men bu yerga kelmagan bo'lardim.
Bunu kara. Beni hem ketedigen vaktim bu kaldı. Siz özüm kuzatıp koyamam. Ya ya ya. Beni kuzatmaya koyak kaldı. Ben hayırlaştığını yaman göremem. Mayla. Onda yakışı barın. Ha. Elbette bar giden. Nasıl kısa? Ha. Elbette bar aman. Tamam. Seni özgürmegen sen. Mayla. Hani hem hoşa hoşa sen. Yakışı barın. Ha. Men bu lolni qilichga emas, boshqa odamga berib keldim. Kimga berding? Bir sotuvchi. Do'koni bor ekan. Bulolga bir nima olaman deb do'konga kirgandim. Sotuvchi ayol bulolni so'radi. Yo'q deya olmadim. Bulol ukamiz-ku, nega uni tashlab kelding? Chunki uni doim qorni to'q bo'lib yashashini xohladi. Bizga o'xshab qiynalmasin degandim. Mehribon oila bag'rida yashasin dedi. Ular bulolga mehr berisharmikan? Ularning bolasi yo'q ekan. Bulolni o'z bolamizdek ko'ramiz deyshti. Jamila yodgor ibrat. Men noto'g'ri ish qilmadim-ku. To'g'rimi? Bulolni o'ylaganim uchun o'sha ayolga tashab keldim. Hozir Bulol nima qilayotgan ekan? Kamron aka, qarang. Oyim bu bolani bizga olib keldilar. Mana, ko'taring. Shirinligini qarang buni. Ismi Bilol. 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 Kurashchi bola bo'ladi. Darrov kurashni aytasiz-a? Nima, meni bolam boshqalardan kalta kiyib yuradimi? Yo'q. Meni o'g'lim hech kimdan kalta kiymaydi. Polvon bola bo'ladi. Ha. Bilol ham. Sekin yiqitib yubormang. Xo'p. Shirinligini qarang. Ha. Ko'zlarini qara. Kimga qarayapsiz? Bola oilaning ustini. Vaqti bo'larkanda. Bolalarimning yuzida necha yilki ko'rilmagan shodlikni ko'ryapman. Ish qilib vaqti bir umrlik bo'lsin. Bilaljon, qobil farzand bo'lsin. Jonim bola. Shirinligini buni. Ko'zlarini qarang, katta-katta. Xo'sh, Ukaxon. Nimaga o'g'irlik qilmoqchi bo'lding? Men o'g'ri emasman. Uyda hech narsa olganim yo'q. Unda nega bording? Gapirasanmi? Gapirsam ishonasizmi? Isbotlasang ishonaman. Merol ham kelmadi. Kech kirdim. Qilichim tutilgan bo'lsa kerak. Endi nima bo'ladi? Qayerga o'tir. Meroni o'ylayapman. Meron o'zini asraydi. U menga va'da bergan. Uni ertalabgacha kutamiz. Agar kelmasa, qidirishga boramiz. Qilichga kuchimiz yetmaydi. Meroni qutqarmasak bo'lmaydi. Ibrat, yaxshimisan? Pulimiz bo'lganda doktorga borardik. Men yaxshiman. Biroz tomog'im og'rib qoldi. Qilich qattiq bo'g'di. Thank you.
Kaçan geldin? Lol kanı. Rabia, Bilal'ını kayırge taşlap geldin. Kılıçke beri var değil mi? Rabia, neki onunla taşlap geldin? Kılıçke berip geldin mi? Bilal hani gelmeydi mi? Onu uzunuz kodda kılama segendin ki. Neki onu taşlap geldin? Neki? Beni dinç koyları. Hazırak barıt. Bilal'ını hap geleme. Bu balanı kılıçke berip geldin. Rabia, rosta şunday kıldın mı? Ana kur yapsan ki Bilal yok. Çünkü kılıç onu aldadı. Rabia ise onge işandı. Men borib Bilolni olib kelaman. Men ham sen bilan boraman. Qilichga bir o'zining kuchi yetmaydi. Men ham boraman. Yodgor, sen qol. Biz Ibrat bilan borib kelamiz. Sizlar shu yerda bo'linglar. Yodgor, qilich Bilolni berarmikan? Assalomu alaykum. Assalom. Keling. Keling, birodar, keling. Yaxshimisiz? Bu yarim kechada bu yerda nima qilib yuribsiz? Birodar, men shu uzoqdan mana shu yerda yotgan onam bilan ayolimning qabrini ziyorat qilgani kelgandim. Ha. Lekin ulgurmadim. Ha, kun cho'kib bo'ldi. Ha. Endi yarim kecha bo'ldi. Uzoqdan keldim deyapsiz. Ha. Bo'lmasa yuring. Hujramizda mehmon bo'ling. Ertaga ertalab onangizni, xotiningizni ziyorat qilib keyin ketarsiz. Qanday bo'lar ekan? Yuravering. Kulbamiz tor, lekin mehmon kelsa, juda ham xursand bo'lamiz. Yuring. Qani, yuring. Keling. Mayli. Yuring, yuring. Qani, kelavering mehmon. Nima xohlaysan mendan? Firmani hujjatlari qayerda? Bilmayman. Joningdan to'ygan bo'lsang, hozir onariga dunyoga ketasan. Hujjatlar. Mashinamda. Mashina qayerda? Garajda. Amaki, sir bo'lmasa qayerdan kelyapsiz? Ukalarim, meni hayotim juda uzun hikoya. Yaqinda qamoqdan chiqdim. Turkiyaga borgan edim qizimni izlab. U yerdan topa olmadim. Qizimni Turkiyaga ketgan deyishgan edi. Nega qamalgansiz? Xotinimni qotilini o'ldirganim uchun. Aslida men xotinimdan va qizimni juda yaxshi ko'rardim. Baxtli yashardik. Lekin xotinim xiyonat qildi. Bunga chidab tura olmadim. Uni jazmani bilan tutib oldim. Ayolimni jazmani to'satdan o'ldirib qo'ydi. Keyin men uni o'ldirdim. O'lim bilan jazo berish bu bandaning ishi emas. Lekin haloliga xiyonat qilgan inson halol ovqat tutib, axlatga ovqatini to'kib yegan bilan barobar. Lekin erkak kishi xiyonatga chidolmas ekan. Men aslida o'ldirmoqchi emasdim. O'zimni boshqara olmay qoldim. Bu o'liklarga qo'shilib o'lib bo'lmaydi. Ammo bunday tiriklar bilan ham yashab bo'lmaydi, amaki. Hayotingizda hech bir insonni ayblamang. Yaxshi insonlar
sizge kuvanç berada. Yaman adamlar sizge tecrübe bulada. Yeng yamanları sizu bizge sabak bulada. Yeng yakşıları ise hatıra kaldırada. Ha bu yapılan avara bulup avukatını esimizden çıkarıbımız ki. Avukatını tüzümeyiz. Hazır su zaman. Hazır. Kornam açken dur ha. Hazır hazır. Şunaka gepler deyin. Beni öldür ben. Rahmi iskesin intimas. İntimas geçirin. İnsanların oson keçiradigan yaxshiman. Ammo yana ishonadigan ahmoq emasman. Davron. Men aytgan manzilga yetib kel. Tozalaydigan ishlaring bor. Mana shu bo'lsa kerak. Ha, shu bo'lsa kerak. Mana, bu yoqda ekan. Qani. Qaysinisi, ha? Mana shu. Shu mu? Omi, o'tkalan qariq qiraqma, shoy istagan naqa. Alloh qaytarmaydi. Yo, buni yolg'iz qoldiramiz, yur. Onajon. Men keldim ona. Keldim. Ha, onajon ma. Bolaligimda kechasi uxlamasdan bag'ringizga bosib seni sog'indim bolajonim derdiz. Bog'chadan kelganimda meni quchoqlab bolam seni sog'indim derdiz. Maktabdan yugurib kelganimda bag'ringizga olib quchoqlab seni sog'inib ketdim-ku bolam derdiz. Mana shu gaplarni men kap-katta bo'lib qolganimda ham gapirardingiz ona. Oilali bo'lganimda ham hozir esa Men sizni sog'inayapman, onajon, sog'inayapman. Judayam sog'inayapman. Lekin sizni topolmayapman. Sizni bag'rimga bosib, ona. Sizni sog'indim degim kelyapti, ona. Bundan keyin hech qanaqa Alisher bilan bitim qilmaysan. Faqat men bilan qilasan. Bo'lmasa tovar yo'q. Ey. Nima gap? Alisher akan yordamchisi keldi. Xorijiy hamkorlar bilan tuzilgan bitimlar yuzasidan tovarlarni jo'natishimizni kutyapti. Hech qanaqa tovar jo'natilmaydi. Chaqir yonimga. Ha bo'ladi. Boshliq sizni xonasida kutyapti. Rahmat. Bu yerda nima qilyapsan? Elbek qayerda? Sen o'zing nimaga kelding?
Xorijiy hamkorlarga bütün tovarlarni yetkazib beraman. Hech qanaqa tovarni yetkazib berish yo'q. Bugundan boshlab bu firmada men buyruq beraman. Alisherga ham borib yetkazib qo'y. Tez orada u boshqa firmalardan ham ayriladi. O'zingga katta baho bermayapsanmi? Bitimlar nima bo'ladi? Ey, men bu firmani egalladim. Hech qanaqa bitimni ham, boshqasini ham bilmayman. Bor chiqib ket bu yerdan. Bor. Allohu akbar. Alloh rahmat qilsin. Mendan rozi bo'linglar. Sizlarga rahmat. Ancha ko'nglim yozildi. Qamoqda yotganimda rahmatni onamni qabrini ziyorat qilaman deb ko'nglimga tuyib qo'ygan edim. Xudoyimga shukr, meni shu kunlarga yetkazdi. Ha, xotinim yonida esa aybim yo'lmaydi. U men kelganimdan xursand ham bo'lmagandir. Aka, o'tmishni deb yüreğini kopam sıkıvermeyin. Şimdi bir yerde hatırlayacağım yaşayın. Hala yana kıladırken işlerim var. Tez rahat onlarını tüketişim gerek. Ama ki, biz yanımızda kalın. Yani bir mihmanımız bulun. Rahmat, rahmat sizlerge. Menge yıkılgen yaşlılıkların içinim. İlahiyim, rızkınlar bütün olsun. Xohlagan paytda bemalol kelavering. Eshigimiz siz uchun doim ochiq. Albatta. Nasib qilsa, albatta kelaman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xo'p. Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Mayli. Ko'rishguncha. Xo'p. Omon bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling. Ilohim, bosh omon bo'lsin. Aytganin kesin. Yodgor tun bo'yi uxlamadi. Bilonni sog'indi. Bilonni qaytarish kerak. Qanday olib kelamiz? Agar Meron qaytsa, bizni kechirmaydi. Bilonni qaytarish kerak. Robiya, bilonni kimga berding? Manzilni bilasanmi? Nega jimsan? Yodgorni qara, ukamizni o'ylab siqilyapti. Bilonni olib kelamiz. Robiya, bizga manzilni ber. U baribir aytmadi. Bilonni o'zimiz topamiz. Ketdik. Qayerga ketyapsizlar? Bilonni qaytarishga. Men ham boraman. Shunga yordam berib yuboring. Xavotirlanma. Xo'p, otangga o'zimiz yordam qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Sen borib yur. Salom aytib qo'y. Assalomu alaykum. Hojayin, yomon xabar bor. Qanaqa xabar? Doniyor akaning firmasini Elbekka ishonib topshirgandingiz. Bugun firmaga borsam, Yunus firmani egallab o'tiribdi. Nima deding? Qanaqasiga? O'zim ham hayronman. Elbek qayerda? Elbekni topa olmayapman. Uyiga ham surishtirib bordim. Oilasidagilar ham bilmaymiz. Uydan chiqib ketgancha kelmadi deyishyapti. Elbek sotqinlik qildimi?
bo'lish mumkin emas. Yunus biz o'ylagandan ham abjir chiqib qoldi. Abram, labbay. Hushyor bo'l. U xohlagan payt bizga hujum qilib qolishi mumkin. Xo'p bo'ladi. Qayerda sanlar? Qayerga g'oyib bo'ldilaring? Shu yerda ketdik. Yo'q, senga emas, men yo'q. Nega gapirasan? Bolalar, qaranglar, ular naqadar baxtli. Bularning yonida ota-onasi bor. Mana haqiqiy oila. U biz bilan ko'chada qorong'u yer to'lida kir bo'lib yashayotgandi. Ba'zida qorni och qolardi. Hozir esa uni qorni to'q. Toza joyda mehribon insonlar bag'rida yashayapti. Bularni o'z oilasiga ham qaytara olmaymiz. Chunki uni o'ldirishmoqchi bo'lganda biz o'zimiz qutqarib qoldik-ku. To'g'rimi, Yodgor? Biz bilan yashasa qiynaladi. Undan ko'ra shu oila bag'rida yashagan yaxshi. Qaranglar, hammasi baxtli. Aslida biz ham shunday baxtli oilamiz bo'lishni xohlaymiz-ku. To'g'rimi, Yodgor? Ketdik. Kim var? Hazır. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, xizmat. Yaxshi o'tiribsizlar. Kechirasiz. Men bir insonni izlab kelgan edim. Xo'sh, kim ekan? Mana, mana. Mana shu qog'ozda ismi yozilgan. Ular ancha yillar oldin bu yerdan ko'chib ketishgan. Shundaymi? Ha, shunday. Ha, bu qayerga ko'chib ketganini bilmaysizmi? Yo'q, amaki, aniq bilmayman. Qayerga ko'chib ketganini ular aytmaydi-ku bizga. Ha, o'sha ayol ko'chib ketganda yoshgina qizaloq ham bormidi? Yo'q, islomayman, amaki. Mayli, nachora.
Mayli rahmat. Mayli. Sağ olun. Uzur. Yaxşı barayım. Bolarım neyem kolma açıp gitti. Aksi gülü. Rozg'orimda hiç mi okuyam kolmadı. Kızını kimye bergendin? Mehribonlik uyiga topshirgandim. Ko'zlari marjon yoshlar, yoshga to'lgan bardoshlar, mehr izlab sargardon, oq qushlar, oppoq qushlar, yoshlikdan qolgan qarib, dunyodek ko'ngli g'arib, yig'laydi jim-jilmayib. Kuşlar oppoq kuşlar, tunda oy yolg'iz sirdosh, kunda ham dardi quyosh, qirnilarning dastidan ko'zi to'la marjon yosh. Qanotlari qayrilgan oq kuşlar, oppoq kuşlar, yuzi yoshdan chayilgan oppoqlar, yoshlardan ming azob, ota degan so'z sarob, ko'ngillari oq kitob, oqqushlar oppoqlar, oqqushlar oppoqlar, ko'ngillari oqqushlar, yosh jonidan ming azob, oqqushlar oppoqlar, sen nomingdan oldi. Nomus seni yo'qotgan ekansan. Biz kimmiz? Yetimlarmiz. Balki qo'lingga usursam ko'proq berganda, bo'rini kengroq qilib ko'ra berarmiding? Uni aniqda so'roq savoli bor. Baribir qo'lingdan hech narsa kelmaydi. O'chir ovozingni. Bizni o'zimiz bitta. Onani issiq bag'rini va mehrini his qilish. Unda qiz yetimxonaga topshiring. Mehrlar arzon zamon, qo'l cho'zar qay bir inson, yetimlik yomon yomon, oq qushlar oppoq qushlar, tug'ilganda bag'ring qon, ko'ksingda yig'laydi jon, yo'qmi biror mehribon, oq qushlar oppoq qushlar, tunda oy yolg'iz sirdosh, kunda hamdardi quyosh, qirnilarning dastidan ko'zi to'la marjon yosh. Sizlarni to'yimga aytib beraman. Hammasi qayrilgan oq qushlar, oppoq qushlar, yuzi yoshda chayilgan oq qushlar, oppoq qushlar, ko'ngillari oq qushlar, yosh jonida ming azob, oq qushlar oppoq qushlar, oq qushlar, o'lim bilan jazo berish bu bandaning ishi emas, oppoq qushlar. Xudoyim, meni do'stlarimni o'zing asra.